Bu film Ziya Samadining Moyimxon romanidan ssenariylashtirilib, 1981-yili Qozoq film kino studiyasi tarafidan rus tilida Ajraho yili deb ishlangan. Filmda 19-asrning birinchi yarmida ili dehqonlar qurolli qo'zg'oloni aks ettirilgan bo'lib, dastlabda Aqtam qatorliq ilidagi botir yigitlar qo'zg'alib, Manjuriyaning ko'radagi vangligini qo'lga tushirdi. Afsus, qara qo'saq qo'lining kuchi bor, yiroqni ko'ranmaydigan, nafsining quli bo'lgan Mahmud dastlabki kurashning mevasini qo'lga keltirib olib, ayshi ishratga berilib, Aqtam va Moyimxonning nasihatlariga quloq solmay, Xitoy vangning xotinining nozik kerashlarining to'rg'i dasab, o'zi va inqilobning avangardlari bo'lgan g'ulji yoshlarni eg'ir talofatga duchor qiladi. Filmdagi tarixiy voqelik nihoyatda obrazliq aks ettirilgan. Qarindoshlarimizning ijobiy dars olishini umid qilib, huzuringizga sunduq. Uyg'ur tilim studiyasi. Tez bo'lish. Menisha. Tez bo'l. Tez bo'lish. Menisha. Bu aviyatga tez bo'linglar. Onu kaçırıp koymanglar. Hey! Okumuşka! Ot koyunlar! Hıktı! Yok çıkamazlar! Bunu direkt tutabiliriz!
qaranglar. Buva, ularga nima bo'lgandi? Burun ölüm cezaları başqacha icra qilinardi. Endi o'ylab topgan ishiga qaramamdigan. Allah rahmet qilsin. O taxtaga nima deb yozibdi? Sen ulan tonumsa. Axtam. Ha, tanıyman. Ula, miskanlardaki mahkum işçilar. Yığılma kızım. Neniş oldu? Digil. Özümü besip al. Axtam, to'xta. O askarlar seni izlayotgan tursa, nega borsa? Qo'ying ha. Nimishga qarab turibsizlar? Qo'rqib ketdinglarmi? Sizlarni qandoq erkakligini bo'lsin. Bu aciz qo'rqinchoqlar. Korkma kızım. Kızım karab koyunla. Keni ula. Meni bıçakka bağlaganlardan kısasımni olmay koymayman. Yardım kılыңlar. Yardım kılыңlar. Rahmet. Bu İsa'nı çokum amay koymayman. Rahmet burader. Çok rahmet. Hep toktap duruş. Bu işitla nerede? Üle çoşka! Verşki. Sen ve öpçürendeki adamlar neymiş kılıvatsızlar? General efendi, Allah sizden sözlerinizni tasdiqlaydigan tursa, bu azg'illa gap ishchi buzg'unchilik qilishdan boshqani bilmaydi. Bizni xush qiladigan faqat Vang efendi. Bilemse bu iş meni bek ensirtivatıdı. Miskallarda yuz bergan vaqani demsiz? Men O'g'aljer ishning zindondan qichib ketganligini demoqchi. Uning ismi nimadi? Ahtam. U xohlagancha pishni terib yuriydi. Aslida u zindonda bo'lish kerakdi. Biz chora tadbirlarni kuchaytiryapmiz. Sen Uyg'ur xalqining atalmish valisi. Chora tadbirlarni kuchaytirish bilan avvar olib yurayotgan paytingda İsyancılar Xitoy askarlarini katman gücaklar bilan o'ltiryapti. Isyancılarning hammasi tutqun qilinib, jazosini tortadi. Buningga shak keltirmayman. Chunki javobini sen berasan. Labbay.
Baxtli bo'linglar bolalarim. Meni nima ish to'yga chaqirmaysizlar? Aqtam degan patronlar ko'rinmaydi-ku. Uni yoshirib amidinglarmi? Oqsoqol ayta, Aqtam nada? Aqtam, ko'zim ko'mismi? Uning burkutga o'xshash osmonda uchib yurayotganligi menga ayon. Aljigan qeri. Hey, sen berke. Atta çoluru değilsin lan. Van efendi, sen nima degan nomussuz adam? Manamsa. Haytaylı. Ay balam. To'xta! Unda qilma oğlum. Ular seni öldürüp yetişte yanmaydı oğlum. Unda qilma. Ma'qul. Qayg'urma balam. Toyuğunu teximi xo'shal o'tkazib. Lanet şeytan. Bu zulüm kaçam ötüge. Qarindoshlar. Qani aytinglar. Uylarni silib, mali yurt qilib, eriq o'stanglarni chepib, suv boshlab, tuproqlarimizni jannatga aylantirgan muborak ajdodimiz ota bo'lurimiz emasmi? Mehnatimizning mevasini kim yeyotdi? Ishg'olga chiqibdaylar. Biz uzun zamondan beri uxlab yurimiz. Sizlarchi dasturib ularni bir taraf qildigan vaqt kelmadimi? Biz qachongacha o'yg'onmaymiz? Muallim, biz nima qilishimiz kerak? Qarindoshlar, sizlarni Aqtam kutyapti. Ben şerbetin içtim kazanda kaynayan suni. Bu fanı dünyadan kessem beni yoklar, beni yoklar. Şiim var mı? G'azon qildi zimistonu, g'amimda gul uzorimni. Kelib dilbar tomosha qil, g'azon bo'lgan bahorimni. Qizim, Lebbey dada. bugun xushal bo'ladigan bir kun. 18 ga kirding mana. Rahmat canım dada. Shunga sana haqiqatni aytishim kerak qizim. Alloh taolo menga farzand ato qilmasmi? Seni beqib cho'ng qilishimga muyassar qildi. Opangni aytib kelishgan ayol edi. Sen 2 yoshga kirganda chiroyli ayol bo'lg'achqa el valisining bosh qo'mondoni uni nikohiga olmoqchi bo'ldi. Dadam opangni qo'g'dash uchun kurash qilib shehid bo'ldi. Ondan askarlar
Andın askerlar. Bichara opam. Nima degan ta'sirli? Ha? Hurmatli muallim, Asqar. Katta odam, davlatimizga qarshi chiqqan jinoyatchi Aqtamning ustozi. Hozir u nada? Ha? Nerede bo'laddi? Sizlarning zindoninglarda, Van apandi. Shundaqmi? Aqtam bu yerda yo'qkan. Mundaq degan, balki u hozir tog'da bo'lishi mumkin. Men uni cho'qim topaman. Uni ep kelish uchun qo'shin avatiman. Mayimxon, sen nima degan chiroylisan? Poh. Mayimxon, sana o'ylansam bo'g'dak. Dadanga ko'p pul berma, ha? Senin o'rning bu eski uy emas. Mening sarayim. Maymunxon. To'xta! Ey Aqtam! Qimmatli xazinangni nerda saqlayotganligingni aytib bermabsan? Ha? Bu nima degina? Hammasi shundoq deyishyapman-da. Mahmud, chaqchaq ustikansan. Mening bebaho xazinam. Sizlar sabdoshlarim. Bumi shundaqmi? Ha, shundoq. Bo'ldi qil, u bir Xitoy. Mahmud, insonlar har xil bo'ladi-ku. Bu davomli Xitoyning kuylarini chaladi. Bizning kuylarimizdan birinchisi bo'lmadi. Sen uni tonimaysan. Umi bizga o'xshash zindonda yetib chiqqan. Miskollardagi isyonimizdan keyin Gundupaylar uning tilini uzib olgan. Mening putimni osmonga beshimni yaqilib bog'lab qo'ygan mushu. Uningga nima deysa, men uningga ishonmayman. Hargiz ishonmayman. Sen ishinib ishon davom qilaver. Haqlar seni ko'p xotinliq deyishidi. Ayollaring ko'rinmaydi-ku. Demisim ular qiyni. Hey Salima! Fatima! Aqtam, seni birisi izlab kelibdi. Ha, ana yana birsi. Voy, bu Mayimxon ekan-ku. Mayimxon? Sen bu yerga nima deb kelding? Meni dadam avatdi. Van tog'liq yo'lda sizlarga qarshi hujum qilmoqchi. Ayt qurol yarog' yuklangan karvon mush yerdan o'tadi. O'qi. Ular Şinjan deb atılgan Şarkı Türkistan tuproqlarida burundan beri Uyg'ur, Qozoq va Tungallar yashab kelgan. Sharqi Turkiston ularning ajdodlarining vatani bo'lganidek, to abad ularning avlodlarining vatani bo'lib qoladi. Bu ablah so'zga mohirga davomlashdi. Biz bu dunyoda tarixi yo'q, bir sargardonlar emas, boshqa xalqning beqib olgan bolasimi emas. Bizning o'zimizga xos urf-odat, tarix va shonliq ajdodlarimiz bor. Ilm va ma'rifat sohasida o'chmas iz qoldirib ketgan Mahmud Qashqari, Yusuf Xas Hojib
va Ahmad Yuknaki qatorliq olimlarimiz bor. Biz ota-bobolarimizdek dushmandan intiqom olishni burch deb bilamiz. İplasının gepiga qaramamdigan, hı? Kim o bunu yazgan? Bunu yazgan zadi kim? Texi aniqlanmadi, biroq bu yozmaning Asqar apandim tarafidan yozilganligi haqida gumonlarimiz bor. Ahtamcho, Ahtamning yanida qancha odam bor? Onun yanında biz yerleştirgen bir casus bilen birge 20 kişi var. Undaqda o tez harakat qilsin. Labbey. Çıktın mı? Tez bulunma. İrşe! Vay çoşka! Mınasa! Gel çoşka! Tez bulun la tez. Tez. Tez bulun la tez! Yaraklanın la. Tez. Tez Tez bulun la! Yaxşı! Mahmut, kural yüklengen at armıllarını sen başlatma. Yaxşı, sen alınlarak ula, ha? Van apandi, sizlarga muhim bir ma'lumot keldi. Sözle. Qo'zg'olonga qaytilish uchun uning yeniga har tarafdan odam kelyotidi, Van apandi. Qo'zg'alang. Sen qo'zg'alangchilarning zindonga tashlanganligini bilamsan, ha? Bilmayman, Van apandi. Eyda, Naimxon nerede? Ahtamning yanida. O güzel kız mı tağdı kendi? Ularning soni ko'payib ketishdan burun bu ishning oldini olmasak bo'lmaydi, Van apandi. Undaqda nemishga Ahtamni karvonga hujum qilishdan tosmadan. Mening xabarim yo'q edi. G'o'lja qaytib kelsam bo'lamdi, Van apandi. Yo'q, taqi chiqib Ahtamni o'ldirishing kerak. Men qurol ishlatishni bilmaydigan tursam, O o'zingning ishi. Ahtamning kallasi faqat manga kerak emas. Bu ish Bejingga yetib borsa, beh chataq bo'ladi. uni qandoq o'ltirman, Van apandi? Agar uning yuziga qarashni qo'rsang, orqa tarafidan hujum qil. Qandaq? Mayimxonning o'likini akilalisan, sana o'zim pul beraman. Shanxo chaqchaq qilyapti-da. Hargiz undaq qilma, ha? Yo'q, men chaqchaq qilmayapman. Mening Mayimxondan burun raqibim bo'lmagandek, buningdek kimi bo'lmaydi? Buna. Tez bol.
Mula! Mula! Kupa! Hürmetli muallim. İkimiz devletinin vaziyetinden ensiravatkan hikmet ilgileri bolu süptimiz bilen azırak söhbetleşip alaylı. Qandaq deyse? İkimizning g'imi o'xshamaydi. Men vatanimning taqdiri ustida fikr qilaman. Sen generallik maqomidan ayrilib qilishdan ansiraysan. Xatalaşdın. Men faqat imperatorumning siyosatini amalga oshirayotgan bir askarman. Siyosat? Qaysi siyosat? Qo'shni davlat xalqlarimizning hammasini yo'q qilish siyosatimi? Ha, hamma xalq mening ajdadim 5000 yildan beri yurgizib kelayotgan siyosat davlatimizning tuproqini kengaytib boshqa ellarni imperiyamizga qo'shib olishdan iborat. Bu bizning burundan tatib amalga oshirishga tirishayotgan birdan bir g'oyamiz. İmperatorimizning atrofidagi barliq davlatlar xuddi okeanga quyilgan suv tuzliq bo'lib ketganga o'xshash Xitoyga tava bo'ladi. Bu razil va nomussiz falsafa barliq ishg'olchilarning o'rtaq nuqtasi. Har bir xalq ulug'. Hamma inson barobar. Bu quruq gap. Xitoy xalqi dunyodagi boshqa insonlar ustidan hukmronlik qilish uchun yashaydi. Mana bu dunyoning qonuniyati. Biz bag, boshqalar qul. Sizlar bo'lsanglar. Sizlar bo'lsanglar bizga qarshi isyon ko'taryapsizlar. Bizning ko'rishimiz faqat ishg'olchilarga qarshi bir mustaqillik kurashdir. Sizlar xohlamasanglarmi? Xalqimizning tarixi va kelajagi boshqacha bo'ladi. Tarixni mana biz yozamiz. İmperiyamiz uning markazi bo'ladi. Barliq xalqlar atrofimizga to'plashadi. Xalq xalq shamolda uchib yuradigan g'azon emas. Dadam yana ko'proq inson to'plashimiz kerakligini aytdi. Urushga yaxshi tayyorlik qilishimiz kerak. Mayimxon! To'xta Mayimxon! Mayimxon, uzun sochlaring bo'lmagan bo'lsa, er kishiga o'xshaysan. Men dadamdan ansirayotiman. Nimishga bundoq deysan? Dadam uyda yolg'iz qoldi. Mahaldagi vaziyat bo'lsa yaxshi emas. Ensirma Mayimxon. U mahalladagilarning muallimi tursa, jamoat uni hargiz bo'zaq qilg'izmaydi. Shundoq bo'lsa men ansirayotiman. Saliga qara. Jenim. Yerikim. İçilib. Dadang shuni aytib qo'ygan. Uning deganlarini cho'qim qilamiz.
yoqqa. Uni tutinglar. Hem ula kuralları lan ilınla. Tez bulunla. Tez bulunla. Mang dedim. Mang. Hey Aktam. Qani bu yoqqa chiqa. Sana bir qimmatli sovg'a olib keldim. Agar haqiqiy erkak bo'lsang, o'tirg'i chiq, ha? Bo'lmasa uni askarlarga berib yetaman. Moyimxon? Aktam, hammasini o'ltiringlar. Hammasini o'ltiringlar. Bu yoqqa kela, bu yoqqa. Bu yoqqa kela. Voy, qo'lim, Eşekni bozak kılma. Rahmet sana. Yaxshi. Ikkimizga ma'lumki, xuddi vabo kesildidek tarqilib, atrofda pitni terayotgan bu azg'unni tizginlash sening qo'lingdan keladi. Xatolik tavba qilib, to'g'ri yo'lga qaytish har vaqt mumkin. Tarixda ma'lum shartlar tufayli dushmanning do'stga aylanganlik o'rnaklari oz emas.
Sening bir iltimosing bor o'xshamamdi. Qizing bilan Ahtamga xat yozib, behuda qon to'kishni xohlamaydiganligimizni aytgan. Bizmi miskonlardagi isyonchilarga xat avatimiz. Maşallah. Demek ular oxir uyg'unib inqilobni boshlabdi-da. Bo'ldi. Agar mening deganimni qilsang, va'da berayki, buning badaliga ko'p foyda topsa. Ma'lum bo'lganidek, hamma narsani setib og'ilib bo'ladi. Jonjon apandi, aytqina, sizlar bilan hamkorlashgan kishilarga qanday mukofot bersizlar? Va'da beramanki, sana beriladigan mukofot Hun Xalzatninkidan to'van bo'lmaydi. Voy, mundaqda yomon emaskan. Habballi. Mana bu to'g'ri qaror bo'ldi. Men seningdan faqat birli vazifa talab qilaman. Ayta, qaysi unvonni xohlaysiz? Mazarlig'ingning kuzatchisi bo'lishni xohlayman, Jonjon apandi. Yaxshi bo'ldi. Katta, qaranglar, bular bek ko'pkanchi bor. Kuchimiz katta. Inta chirka. Biz ham shunday ham ko'paygan kerakmas. Biz ham tushungan bo'ldik. Nima degan yaxshi. Mahoratli. Alloh qaranglar, nima degan mahoratli. Ahtam, Jadon ağa bir top qozoq birodarlarimiz bilan kelibdi. Uning endi nurg'un Botir o'g'lonlar bor ekan. Bu nihoyat yaxshi bo'ldi. Sepimizga qozoq birodarlarimiz qo'shilibdi. Na ularni qarshalay. Jadon og'lar kelibdi. Ha, ularni Jadon og'a boshlab kelibdi. Rostmi? Bak nima degan go'zal tog'ba. Voy apandim, Salayna yendiki jasusimiz qo'zg'olonchilarning yaqinda Oqtepaga besib keldiganligini yetkazdi. Jonjon, Oqtepani bo'shatishimizdan bayrathi, chunki bu yerda zambirak yo'q. Maqsad Ahtamni G'uljaga kelganda to'siqimizga tushirish. Tushundim. Salay, bo'ldi. Dopchilishni to'xtat. Ha, ma'qul. Qarindoshlar, afsuski, Jadon og'a bir shum xabar ib kelibdi. Asqar ustozimiz G'uljining zindonlarida ekan. Nima? Endi tuzgan planlarimizni o'zgartirishga to'g'ri keladi. Maslahatlashib, qaysi tarafga mangdiganligimizni muayyanlashtirib olaylik. Yo Oqtepa yoki ustozimiz tutilib qolgan G'ulja. Menimcha avval ustozni qutqizib berishimiz kerak. Ha. To'g'ri deysa. Ustozni qutqizishdamisizlar? Lekin qachon? Qandoq? Ustozni qandoq qutqizamiz? Shuni o'ylashimiz kerak. Nemisini o'ylaysa, G'uljaga besib kirib, Xitoy askarini mag'lub qilib, valini yo'q qilsaqlar hamma ish hal bo'ladi. Ustozni qutqizish bo'ynimizning borchi. Biroq buningga kuchimiz yetamdi. Buni faqat urushda sinig'ili bo'ladi.
cho'ng sepilni besib ilish uchun qo'limizda shota, eg'ir qo'ral, zambaraklarning bo'lishi shart. Seyitcan to'g'ri deydi. Şoxtanın nima kereki? Kuchimizni ishlatsak-la, G'uljini besib olamiz. Ko'nila ish usti kuchlik debdiki. Nima? Xotirjam bo'l, u sen demoqchi emas. Mayimxon, sen qanday o'ylaysan? Hey. Ayol kishining o'rni uy emasmi? Sen Menmi sizlarga o'xshash bir jangchi. Şoňa fikrimni aytay. Ba'zilar mening bu yerda bo'lishimni xolamaydi. Buni bilaman. Biroq dadam zindonda bo'lsa-mu, meningcha G'uljiga berish to'g'ri emas. Ular zambaraklar bilan bizni yo'q qilib bitalaydi. O'zining fikrini aytib baqirgan boshqa biri bormi? Hammasi fikrini o'tirib qo'ydi. Qarar berish san qoldi. Undaqda avval Aqto'pini qo'lga olishimiz kerak. Vaqt isrof qilmay yo'lga chiqayli. Nima? Hozirmi? qarindoshlar! Qulga! Oh, vay. Acayip hoşak da. Xo'jayin. Ne balde? Navbatchi askarlarimiz Aqto'bga qarab ketayotgan bir to'p otliqlarni ko'ribdi. Nima? Bu Ahtam. Derhal G'uljiga xabar yetkazinglar. Darvozalarni taqab. Hamma ko'rikka o't qo'ysin. Hamma ko'rikka bir simiqat qo'ysin. Vangda qulkan. O'ylab topqinni qara. Yuqoriga menginglar. Daryodan o'timiz. Tez bo'linglar.
Xo'jayin. Xo'jayin. Altınlarınızı ne saklaysız? Ensirime altınla ba. Düşman görülmez. Özümüz kuzumuz. Aldı da taşını ip taşışımız gerek. Ha şundaq qilayli. Bana yardım kıl. Bak iğirke. Ma çapanını tutup tuğun. Ha, kını. Ha, Bu götürüşpe. Bulunla. Çakkan çıkınla. Sizler kim bulsizlar? Ehtemden sebdaşları. Shundaqmi? Usta. Rahmat sizlarga. Oxir qutuldum. Bu yerdan qutulib chiqib, sizlar bilan qaytib ko'rishalaydiganimdan umidimni uzgandim. Allah'a şükür. Allah şükür. Avaylap çıkınla. Ha, kını. Bundaq beşal boğanın kömügüle. Ne zaman boptu? Bu tutqa yolumuzdan to'g'ri ekanligini ko'rsatdi. Ular bu kunni uzundan beri kutgan edi. Assalomu alaykum. Shundaq. Men xotirjam bo'ldim. Endi G'uljini ozod qilib, dadamni qutqizalaydiganligimizga ishonaman. Men shuni bilamanki, insonlar qul bo'lib yashayanmaydi. Qandoq badal to'lashdan qat'iy nazar, hamma odamning mustaqil vatani bo'lishi kerak. Sen doğru yolunu tanladın. Kişiler sana intiladigan bo'ldi, ha? Eyte. Ölgenlerinin arasında Van bilen Hun Xalizat yok iken. Ambarga qarab baq. Ular balkim shu yerda bo'lishi mumkin. Lebbey. Tez bo'l. Mahmud aka, Shanxua xinim keldi. Ne oldu?
Miltiq ovoz anglandi o. ketdi. Ebe. Nima ish bo'ldi bu? Nima oldu? Dedi o. Nima bo'lib ketdi? Bebe. Nima oldu? Kim otdi deymi? Yordam qilinglar, eshikni ochib etinglar. Mahmud aka. Mana bu Hon Xalizatning oltunlari. Ha, eshikni taqayotgan sen ekansan-da, bu ablaq. Bu ablaq meni o'ltirib oltunni o'zing olib qochmoqchimisan? Bo'ldi qil. Un Xalizat nada? Un nada deyapti? Oviyada, u qochmoqchi edi, men uni tutib oldim. Bu kekash xoin. Sen uning ishonmayman demaganmisan? Bo'ldi, tilingni chaynama. Un Xalizatni ochqinglar. Siz ochqinglar. Mashiplasni zindonga tashlanglar. Uning ishini keyin o'ylashimiz. Zindonga tashlanglar dedim. Un Xalizat efendi, hürmetli Van efendi nerede? Gap qil, Van efendi nerede dedim. u qochib ketdi. O keçip gidip sen kap sende. Meni o'ltirmagan. Ikkimizning qiyni bir tursa. Bir? Bir dedim ma. Ma ablaqning sözünü anladыңlar mı? İkimizдің qiyni birmiş. Mahmud, meni o'ltirma. Sana bir sirimni aytib beraman. İydi. Aranglarda Sen nima qilding? U bir satqon. Mahmud nerede? Bog'chada cho'milyotdi. Mahmud! Aqtam, nima yig'liqlava? Ha? Nima kelganligimni bilamsa? Soğuk tushkili kelgansan Aqchan. Qani, shu. Gapni uzatma. Gachini nega solab qo'yding? O bir xoin bo'lg'achqa uni zindonga tashladik. U rostchilar odam. Uni qo'yib o'tishing kerak. Rostchi eldamsa. Buni isbotlashing kerak. Uni qo'yib et. Uni qo'yib et dedim. Boshqalar men bu yoki boshqa birmi? Ma'qul boshliq. Hey Sodiqjon. Gachini qo'yib et. Bu Aqtamning buyruqi, ha? Un Xalizatni nima deb o'ltirding? Nima? U ablaqni yiningda saqlamoqchimiding? Uni xalq sotlish kerak edi. Yana bir narsani deb qo'yay. Oramizga yilon deb kelgan sen. Mandaqda. Düşmanning cho'risini o'zingga muhabbat qilib olding. Menimcha sen uningdan quruq qolganiga pushaymon qilibsan, ha? Hammamiz nafsimizning keyni kirib ozdigan bo'lsak, hem o'zimiz, hem inqilobimiz ig'ir ziyonga uchraydi. Azg'unliq. Nima shundoq deysan? Men Shanxo bilan shariat buyurgan shaklda to'y qilaman. Ayoling bilan balacho. Momam. Cho'ng opam. Payg'ambarimiz 4 xotinli xo'pdiki. Men bo'lsam birsi bilan bo'ldi qilishim kerakmi? Payg'ambarimizni o'zingga yipinchi qilib olma. Mayimxon ikkilar bo'ladi-ki, bizgacha. Nima dedim? Mayimxonni kimga o'xshatyapsan? U degan jasur jangchi. Hey Aqtam, sen Shanxoni tonimaysan. U ayol emas, balki bir shayton. U eshak. Eshak deganni Makkaga opirib kelsanmi? U yana eshak bo'lib qiraverdi. Eshak? Makka?
İşkimizden kimning eshak ekanligini ko'rimiz dehi, ko'rimiz. Mening batirim, hayotim bo'yicha mushu paytni kutgandim. Hey, Men bo'ldi jinim. hech nima bo'lgani yo'q. Sen qo'y. Hech nima bo'lmadi. Manga deb bermamsiz? Aqdam seni yoqtirmadi. O ishkimizning ayrilib ketishini talab qilyapti. Uqdingmi? Aqdam. Men uni yoqtirmayman. Men faqat sizni yaxshi ko'raman. Siz bek jasur, ziyrak ham qovul. Eshak. Nima? Hech nima. Bir narsani eslab qoldim. Siz jasur biror kishi. Aqdam degan kim? O tiniqingizchilikmi bo'lolmaydi? Xohlagan bo'lsangiz allaqachon uning o'rnida boshliq bo'la oladingiz. Askarlarmi sizni hurmat qiladigan tursa? To'g'ri deding, darhol. Shunday qilishim kerak. Sizni bek yaxshi ko'raman, Jumo. O'yinni to'xtat. Sizlar bo'lmasanglarmi, men askarlarim bilan g'ulji qarab yo'lga chiqaverman. Yigitlarni o'limga ketyapti. Sizlarga o'xshash behuda vaqt o'tkazishni xohlamayman. Aldirma Mahmud, qarindoshlarimiz kelganda maslahatlashib bir qaror chiqaramiz. Hammanglar qo'rqinchoq toshqandek o'ltirib oldinglar. Qo'rqqanimiz uchun emas, kuchimiz cheklik bo'lganligi uchun bu yerda saqlab turishga majbur bo'ldik. Mikyonlarda qilmagan. Nima? Hech nima. Mayli. Aqdam. Asqar muallimga o'lim jazosi berilibdi. Ha, ko'rdinglarmi? G'uljini o'zim askarlarim bilan ozod qilaman. Shu chaqda kimning haqiqiy jangchi, kimning mekyon ekanligini ko'rsizlar. Mahmud Serdar, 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 Mahmud Serdar. Qarindoshlar, sadoqatinglar uchun rahmat aytma. Hammanglarga ko'pdan ko'p rahmat. Mahmud Serdar, Mahmud Serdar, Mahmud Serdar, Mahmud Serdar. To'xtanglar sabdoshlar, yigitlar. Mahmud, sen odamlarimizni o'limga boshlab mangdan. Agar birga bo'lmasak, dushmanimiz bizni mag'lub qiladi. Buni men boshliqlar Aqdam da'votiman. Qo'rqmanglar. Sizlarning jasur sardoringlar bor. Bugundan boshlab men sizlarning boshlig'inglar bo'laman. Mahmud Serdar, Mahmud Serdar, Mahmud Serdar, Mahmud Serdar, Mahmud Serdar, Mahmud Serdar. Qarindoshlarim, undan qilmanglar. Qarindoshlar, Mahmud, to'xta. Bo'linganni bo'ri yeydi deydigan gap bor. Biz xalqimizni qo'g'dishimiz kerak. Shunga hey palvonlar, biz bir bo'lishimiz kerak. Mahmud, bundan qilma. Bugundan boshlab qaror chiqarish mening ishim. Sen bu ishga aralashma. Ey palvonlar! Biz Xitoylar bilan ko'p qatim jang qilgan bir xalq. Lekin urush tugmay turibla mansab va maqom uchun jidallashsak, dushmanimizga yem bo'lganligimizni unutmanglar. O'ylab beqinglar qarindoshlar. Bu qizning gapiga quloq solmanglar. Xalqimizda ayol kishining cheji uzun, aqli qisqa degan gap bor.
Ey Allah bizga yordam qiling. Amin. Sabdoshlar, g'o'ljini cho'qim ozod qilamiz. Mahmud aka bu xato yo'ldan qaytishi lozim. Ümitni üzmeyli. Jadon ağa va boshqalar bor. Mana mushundaq vaqtlarda Asqar ustozimiz zinimizda turib bizga yo'l ko'rsatgan bo'lsa edi. Nimishqa tarixdan ibrat olmaymiz? Nimishqa hammasi mansab uchun jidal qiladi. Nimishqa bundaq mag'lubiyatga uchraymiz? Nimishqa? Ha? Bilmayman. Biroq bir narsani aniq bilamanki, oxirgacha kurash qilishimiz kerak. Oxirgacha. Aqtam! Jadon ağa palvonlari bilan kelyotdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. So'zlang Jadon ağa. Anlığanlarım rasmı. Bu qandaq bo'lgani? Men bilmayman. Nemişqi bilmaysa, sen bizning boshlig'imiz emasmi? Men yaxshi boshliq bo'lanmidim. Xolisanglar tilanglar, xolisanglar sotlanglar. Biroq men Mahmudni to'sib qolanmidim. Mahmud aqlini yo'qotib qo'ygan o'xshaydi. Buningga faqat men sababkor. Faqat men. Hay, Mahmud o xotinni ko'rib aql o'shni yo'qotib qo'ydi. Endi qanday qilamiz? Mahmudga yetishib olishimiz kerak. Mahmudning oldiga berib yolvurishma? Yo'q. Bu hargiz mumkin emas. Birleşmesek bo'lmaydi. Bu davoyimizni saqlab qilishning birdan-bir chorasi. Sen qanday o'ylaysan, Aqtam? Nadir ağa. Mahmudga yetishib, uningga g'o'ljini birlikda ozod qildiganligimizni aytang. Atiganda. Yo'l bek jiroq yetisholmasligi mumkin. Aqtam, men g'o'ljiga boradigan eng yaqin yo'lni bilaman. U yerga meni bir qancha qitim avatgan eding. Esingdimi? Sen bizga bu yerda lozim bo'lasan. Salih aka, siz otni yaxshi minisiz. Siz bering. Xo'p, bo'ladi. Aziz, etimni tayyorla. To'g'ri qilding, Aqtam. Bu ishni burunroq qilishimiz kerak edi. Ta seherda yo'lga chiqamiz.
Ha. Okumuşluq söhbətdişim. Ölümündən ilgiri sana berdiğim bir soğat hədiyərim var. Bu Mahmud'un əskerlərinin kulaqları. Beçarı insanlar ularning miskallarida ishlash jarayonida seni yaxshinan bilan əslimaydiganligi aniq. Endi-cho biz Ahtamning sabdoshlarining quloqlarini kesimiz. Tez bulunla tez. Tez. Tez mi yolla? Tez bulunla. Yandık! Biz yandık! Biz g'alaba qozondik! Mahmud G'ulchini ozod qildi! Mahmud G'ulchini ozod qildi! Mana bu Vangning kallasi, Mahmudning sizlarga hadiyasi. Mahmud o'zi nada? Jangjong degan ablaq askarlari bilan Beijingga qochdi. Mahmud bo'lsa ularni tutish uchun kayindan qo'g'lab ketdi. Asqar muallim nada? Muallim hayot. Men uni qutqizib qoldim. Xitoylar eg'ir iskanca va jazo ishlatib uni to'niqsiz qilib etibdi. Bu hayvonlar rahim qilishni bilmaydi ekan. Moyimxon, dadang seni saqlayotidi. Qarindoshlar, sabdoshlar, yo'l bo'ylari jasadga to'lib teshib, yezinlarimizni yer bilan yakson qilib etibdi. Xalqqa bo'lsa bizning yordamimiz kerak. Ahtam, Mahmud san xafa bo'lg'in yo'q. U seni kutyotidi. Uning yaniga berishing kerak. Mana bu Vangning kallasi. Bu Vangning kallasi. Mayimxon va Jadon og'a askarlar bilan sepildi qolsin. Qolganlar men bilan meninglar. Shu! Ura! Shu! Tez bulunla. Çelangla. Canlılara çelangla. Batur kızımız Mayimxon mu keldi? Hain. İplasla. Salaydigan munofiqqa nima deb ishongan bo'g'iydiq? Kızım o hamimizni aldı. Ablah. Mahmud. Kechikibdiq. Hammasini o'ldirib etibdi. Yani nimishga qarab turamiz? Ulardan intiqom olishimiz kerak. Ahtam. Salay nada? Ha?
Endi qanday qilamiz? Urushimiz. Buyruq sening Aqtan. Biz dushman bilan oxirgacha ilishimiz. Can qilishdan boshqa çaremiz yo'q. Sipil qarab alg'a! Dayanыңlar! Dayanыңlar! Salandık askerleri! Çekilin la! Çekilin la!
Osmonning ulug' farzandi, hurmatlik imperatorimizga sizning buyruğingizga binoan Ejderha yilida qo'zg'olonni bostirdik. Isyonchilarning hammasi qatl qilindi. İli valisi Jangjung. Muhabbet şerbetini içtim kazanda kaynıma usulü. Bu hali dünyanın ketsem beni yoklar, beni yoklar. Tizlininglar! Hammanglar tizlininglar! Onun yüzüne hiç bitin la! Qeyrindaşlarım, düşmanga hergiz boyun eğmanglar. Bu tuproqlarning egalari ular emas, biz. Ular bizni hech qachon yengolmaydi. Ham yengolmadi. Mening qinim to'kilgan yerda yangi avlodlar yetishadi.